kristal jangchisi bo'lish uchun birinchi bo'lib daraxt chop. Keyin esa tosh top va uni chop. Kerakligicha o'zingni olvon birinchi bo'lib versang savol. Va daraxtli shu yog'ochli narsadan kerakli savolni chopasan. Keyin toshli narsalardan yasab olib, ko'mir chopasan. Birinchi versakni buzib olib. Keyin esa temir topishga kirishib ketasan. Mana nariyo tarafda temir borligini ko'rib, tez-tez harakat qilib ketasan. Birinchi qayu yasab olasan, o'sha yerga borib olasan, tez-tez yasab. Spidranli kerak. Qayuga o'tirishing kerak. Keyin o'sha tarafga borib olishing kerak. Nihoyat o'tirgandan keyin nariyo tarafga o'tib olasan, keyin temirni olasan, yugurasan, yugurasan, yana topib olasan. Buni ham chopasan. Keyin qidirib yurasan narsani. Birinchi yani temirni eritib olasan. Keyin yana pishgandan keyin yana og'risan. Shunda yasang kerak bo'ladi. Tez-tez pishgandan keyin ularni olmos chopish uchun ishlatasan. Keyin yana temir og'risanday qo'yla o'ldirasan, karavat kerakligini bilib. O'ldirgandan keyin yana yuraverasan, yuraverasan, zerikib. Oxirisa qarabsanki, yoningda qishloq bo'lib, qishloqqa borib qo'yganingni sezasan. Keyin yo'lda uylarga kirib, hamma narsalarni olishga harakat qilasan, yoki jetlardan savdolashib nimadir olgin keladi. Keyin hech narsa sotmasdan, sanda yo'q narsalar, bu narsalar sanda yo'qligini bilib, keyin ketasan, keyin karavatni buzib, uylarni qarab chiqasan, narsalar olasan. Keyin kiyib olasan, kiyim. Keyin shu g'orda aylanib yurgan paytda bir safar olmos chiqadi va buni chopishga harakat qilasan. Qarabsanki, sanda temir kirki borligini ko'rasan va chopa olaman deb o'ylab, to'q bitir bermaydi, super super qilib 9 dona chopgan bo'lasan. Keyin shu yurishni davom etasan. Tez-tez chopishga harakat qilasan. Yurasan, yurasan, temir topasan. Yura, yura. Qarabsanki, bir payt tosh chopayotgan payti ko'zingga notanish narsa ko'rinadi. Bundoq qarasang, nima bu deysan? Kristalmi? Senga eng kerakli narsa esingdan chiqib qolgan payt seni eslatib turadi. Va hammasini chopishga harakat qilasan. Va hammasini chopolmagandan keyin zerikib yana yo'lingni ketishda davom etasan. Qarabsanki, sanda 40 ta kristal va 12 ta bo'lagi. Sen kristal yasayman deb o'ylab crafting table'ga kirasan, verstakka kirasan, ya'ni shu ruschasiga yetganda qalqon yasayman. Yozasan, kristal deb yozasan, respawn anchor deb yozasan. Qarasanki, unga crying obsidian kerak bo'ladi va glow stone kerak bo'ladi. Xullas, crying kristal, shu kristal deb yozasan, unga ender kristal, ender ko'z kerak bo'ladi. Versak nasrayni buzib, bug'ordan surib yuborasan. Keyin bir qarabsanki, u qaraqadir g'alati joyda sa ruined portal topib qolasan. Adski portal buzilgan. Adski portal topib qolasan. Keyin speedrun qilib, mana shu crying obsidianlarni chopasan.
qarabsanki, sanda yetarlicha narsa borligini ko'rib, yana Runet portal topib olasan. Tashqariga chiqib, bu yerda lava borligini ko'rib xursand bo'lib ketasan. Yana yoningda suv borligini ko'rib, verstakga olib ketmaslik uchun uzoqqa qo'yasan. Xullas, narsa yesasan. Keyin temirning yetmaganini ko'rib, ertishga kirishib ketasan. Er bo'lgandan keyin shu ishini qovursan. Tez-tez spedran qilishing kerak, obsidian chopishing kerak. Shunaqa barobattarlik qilishing kerak. Keyin Severin bandan chiqqandan keyin sen portal qur bo'lib, keyin portalga kirasan. Qarabsan, sanda yetarlicha narsa bor va kirganingdan keyin esa bu yerda eng kerakli joyda paydo bo'lasan va bu yerda ko'p mebel borligini ko'rib, yana kirib ketasan. Qaytasan. Keyin qo'rqib ketasan-da, yana bu yerga kirmay qo'ya qolib, keyin yana bir marta shu tayyorlab olib, keyin kirgandan keyin mashina kerak narsani olasan. Sen kristal kerak bo'ladi, o'sha totemni yasay olmaysan, keyin oxirda yasaysan, keyin kiyib olasan. Keyin Versakka kirib, respawn anchor yasaysan. Senga zashita kerak bo'lmasligini bilib, bekordan yasab qo'yibman deb sanang hisob qo'ysan. Keyin oxirgi o'sha quyi yoniga borasan-da. Ma! Lisa. Ba-ba-ba-ba-bam! Ana! Birinchisini sizlarga ko'rsatdim. Birinchi kristal jangchisi narsasi mifi o'xshadi. Endi ikkinchisini yasashga kirishib ketasan. Keyin uxlab turasan, kechib qolgani bilib, keyin sen endermenlarni o'ldirasan va gaz nodirini olasan. Keyin ikkinchi mifi qilib ko'rasan, sanda obsidian bor. O'san qum qazishing kerak. Bu oyna yasab, keyin o'sha kristal en kristalni yasaysan. Ajdarhon yonida bo'ladigan. Keyin qura olasan-da. Keyin turgandan keyin shu ishlarini bitiraverasan. Qarabsan, sen qumni eritishing kerak. Shuni kutib, birasa anaqa qilasan, narsalarni sop qo'ysan, o'lib qolsang nimadir bo'lib qolmasligi uchun. Keyin yana bitta totem yasab olish kerakligini bilasan. Keyin qarabsanki, yasab bo'lmadi deysan. Endirmay uxlab ketmaslik uchun sandig'ingni yopib qo'yishing kerak bo'lardi. Kutib turasan, sandig'ingni yamab qo'yishing kerak bo'lardi demoqchi edim. Beyakon kerak emas senga, eng kristal kerak. Bitta dona oyna. Senga o'sha narsa kerak bo'ladi. Olov. Eng ko'z. Eye of Ender ko'z olasan. Keyin kristal yasaysan, rosa xursand bo'lib ketasan. Yasash osonligini bilasan, lekin o'zing qiyin deb o'ylaysan, lekin juda osonligini ko'rib, yomon anaqa bo'lib qolasan, yomon hayron qolasan. Keyin ikkinchi mifni o'xshatish uchun totem kiyib olasan, lekin qarabsanki, sanda bitta jon qoladi.
Qarabsan, 2-chi mifin ham o'xshadi. Hammaga xayr do'stlar, video yoqqan bo'lsa like bosing, yana shunaqa videolar ko'rishni xohlasangiz, shu videoga 100 ta like yig'ib bersangiz, do'stlarim bilan portlataman.